Assalomu alaykum, hurmatli xaridorlar. Mana hozir дробилка deysizmi, mana kultivator deysizmi, karcher deysizmi, kompressor deysizmi, nasoslari deysizmi, mana dori apparatlar deysizmi, mana har xil variantlarda bor xullas. Generatorlar deysizmi, kompressorlar deysizmi, nasoslar deysizmi, mana дробилка motorlar, бензопила lar deysizmi, hammasidan bor. Suv pompalar deysizmi mana. Ko'rishlaringiz mumkin. Stabilizator, ichkarida mana mayda chuda maishiy texnikalar, сварка apparatlar, mana miyalar, mana отбойник deysizmi, katta, kichik, mayda дрель, болгарка, frezer, лазерный уровень, российский, Xitoy, hammasidan bor. Ko'rishlaringiz mumkin, kompressorni turi bilan, generatorlar turi bilan, hamma narsani turi bilan bor. Pastdagi raqamlarga aloqadamiz. Xudo xohlasa, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Do'konimizni manziliga keladigan bo'lsak, O'rikzor, 4-blok, 99-do'kon. Chiqqandan chapga birinchi stangada birinchi qator, burilgandan o'zi o'rtadagi qator. Mana. O'zi mana shu banner turibdi biz do'kon tagida, ustida. Mana bemalol aloqadamiz. Xudo xohlasa, sizlarga layk, подписка berishni unutmang. Подписка bo'lib kelgan har bir xaridorimizga chegirma qilib beramiz, xudo xohlasa. 10% chegirmada. Inshaalloh sizlarni kutamiz.